وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يخشى مسلار وبسنجلار تنجلوش لارمس إرادة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إنايات وجزام يخشى مسلس رحمت الحمد لله سلامت بولي اتكن سفر جي صحبت مزك هيجان جويدان دوام ايتيب كيتاديغان بولسك ان شاء الله اشقچه وقتي هم حاضر نما قماستان اوزيز هم كورگانيزديك مانا سوالارمزده هم كوب اوسمرلار حقده سوال بيريابتي حقيقتن تانش بلشلارمز اطرافمز جي قراسيگم كوب كوب موامالار خودكي شو اوسمرلار بلان اتانالار مناسباتي حقده اكن شو جويدان باشلاب كيتسي مثلا mana bitta savollardan farzandlarim o'smirlik davrida hozir ko'p tortishyapmiz. Keyin esimga tushadi o'smirlik davrida ekanliklari. Shu haqda ham to'xtalib o'tsanglar va hokazo. Shu savoldan boshlab davom ettirsak, Iroda, rahmat. Bemalol inshaalloh. Demak, kontekst uchun yana o'qib bir ikkita savollardan o'qib o'taman. Musulmon oilalarda o'smir yoshdagi farzandlar bilan muloqot mavzusida ham to'xtalib o'tsangiz degan yoki boshqa bolalarimni o'smir yoshdagi bolalarim bilan ko'p tortishaman, urushib qolamiz degan savollar bor. Demak, o'tgan safargi suhbatimizni yana bir qator tinglab olishinglarni maslahat bergan holda davom etamiz. Chunki o'tgan safar ham ancha aynan o'smirlar mavzusiga oid oxiriga o'sha suhbatimiz oxirida aynan o'smirlar mavzusiga oid masalalarda to'xtalib o'tgan edik. Endi o'zi o'smir yoshdagilar ancha o'tish davri deydi, ularda har xil o'zgarishlar bo'layotgan bo'ladi. Ularda mana emotsional o'zgarishlar, yana gormonal o'zgarishlar va haqiqatda qiyin. Ko'pchilik o'zimizni o'smir davrlarimizga solishtiramizda, biz katta bo'lgan paytimizda bunaqa narsalarni ham bilmabmiz deb o'ylaymiz. Lekin haqiqatda hozirgi jamiyatda o'smirlarga bosim juda ham kuchli. Ma'lum bir mana ijtimoiy tarmoqlar chiqqan, masalan o'smir farzandlariga telefon bermaydigan ota-onalar bor. Telefon bermasligini sad natijasida o'sha o'smir yoshdagi farzandlar o'zini bir narsadan qo'rqib qolib ketayotgandek ko'rishi mumkin yoki boshqa tengdoshlari tarafidan kamsitilishi, bullying deydi, ranjitilishi, pastga urilishi mumkin yoki ular ko'rayotgan boshqa tengdoshlari ko'rishi mumkin bo'lgan kinolarni musulmon oilalardagi ota-onalar o'smir farzandlariga ko'rgazishga ruxsat bermasligi mumkin. Yoki ular o'qigan kitoblar, ular o'sha tinglaydigan musiqalar, mana shu turli xil qarama-qarshiliklardan kelib chiqib, ular o'zini kamsitilgan, ranjitilgan, past ko'rilgan his qilishi mumkin va tengdoshlari tarafidan ham nima deydi, bullyingga uchrashi mumkin. Shuning uchun to'g'ri tushunishimiz kerak, ya'ni ulardagi bosimni to'g'ri tushunishimiz kerak. Ularda ham senga nima qiyinchilik bor sen hayotda, hali hech qanaqa qiyinchilik ko'rmabsan, ko'rganing yo'q-ku deb shunaqa muomala qilamiz ko'pincha. Aslida bu ham noto'g'ri. Eng o'smirlarga kerakli narsa the power of attachment, ya'ni munosiblikmi, bir-biriga bog'liqlik. Bog'liqlik. Ya'ni nimagadir qattiq bog'langan bo'lish kerak. Ya'ni the power of relationships. Bu narsa agar munosabatlarning kuchi, nimagadir bog'langanlikning kuchi. Xuddi shunday. Masalan, oilasiga bo'lmasa, o'sha tengdoshlariga bo'ladigan narsada bu, agar o'sha family bo'lmasa, demak peer groupga o'tadi bu narsa, power of attachment. Shu munosabatlarni yaxshilashga qaratishimiz kerak va ularga ingliz tilida bir atama bor, self regulation versus self suppression degan. O'zini shu hissiyotlarini, fikrlarini bostirishni emas, ulardan butunlay voz kechishni emas, ularni regulyatsiya qilishni o'rganish, boshqarish, boshqarishni albatta, xuddi shu narsa, boshqarishni o'rganish, o'rgatishimiz kerak. Bu asosan o'rnak
bo'la olish orqali o'rgatiladigan ko'nikmada biz asosan o'zimiz jahlimiz chiqqanda jahlimizni qanday boshqarishimizni namuna bo'la olishimiz kerak kattalar. Undan tashqari yana bitta tushuncha bor. Time in matters more than time out. Ya'ni ko'pincha biz ular biz yo'limizga yurmasa, biz aytganimizni qilmasa, ko'pincha ya'ni time outga qilib qo'yamiz. Ya'ni ularni ajratib qo'yish, gapirmaslik, izolyatsiyaga qo'yish, shunaqa taktikalar qo'llaniladi ko'pincha. Aslida kelaligidan boshlab, masalan, gapingiz bo'lim, bitta xonaga olib kirib qo'yib, shu xonadan 2 soatdan keyin chiqasan. Xuddi shunday. Gaplashmay maslik aytganingizdek. Xuddi shunday. Mana mana sizda bo'lsa, biz katta bo'lgan davrda burchakka turgizib qo'yish, qo'lini ko'tarib burchakka qarab turish, devorga qarab turish, shunaqa taktikalar qo'llanilgan. Hozir afsuski ba'zi o'qituvchilar ham qo'llab turadi shuni, haligacha qo'llashadi. Aslida o'sha paytda bolaga ya'ni time in kerak edi. Ya'ni ularga o'sha paytda power of attachment yetishmayotgan bo'ladi. Uni o'zini haqiqatan ham inson qachon o'zini helpless his qilganida shunaqa emotsional meltdown nima deydi? O'zini kuchsiz his qilganda hissiy qandaydir chilparchin bo'lish holati. Hissiyotlari chilparchin bo'lib ketish, ya'ni otilib ketishmi, portlab ketishmi. Bu ya'ni boshqara olmaganidan bo'ladi. Hech kim bu narsani atay qilmaydi. Masalan, o'zimizda kuzatib ko'radigan bo'lsak, hech kim hozir men baqirib olay deb o'ylamaydi. Masalan, mazza qilib bitta qichqirib olay, baqirib olay yoki urib olay tayyorlanib. Haqiqatda o'zingizni helpless his qilganingizdan o'sha boshqara olmay qolasiz. O'zini. Bolalarda ham xuddi shunaqa bo'ladi. O'zini kuchsiz, hech bir o'shinga qodir emassiz o'shini hissiyotni to'xtatishga. Xuddi shunday. O'shini boshqara olmay qolganidan shunaqa bo'ladi. Ya'ni ularga nima deydi? Give them excuse ularga ko'proq tushunishga harakat qilsak. Albatta to'g'ri noto'g'rini tushuntirish olib borasiz, tushuntirish ishlari davom etib ketadi, lekin jismoniy bir nimalar qo'llash, shunaqa urish, baqirish, kamsitish yoki shunaqa time outlar, xonaga qamab qo'yish, izolyatsiyaga qo'yish, gapirmaslik, time out, bunaqa taktikalar ishlamaydi-da. O'smir yoshdagi bolalarga umuman ishlamaydi. Vaziyatni battar chigallashtiradi, battar qiyinlashtiradi. Battar ularni o'zini haligi yolg'iz his qilishiga hissa qo'shib, muammolarini ichidagi o'sha hissiyotlarini, o'y-fikrlarini chigallashtirib yuborishi mumkin. Mana aytib o'tdik-ku, o'smir yoshdagi bolalarda hozir depressiya ham rosa kuchayib ketgan. Menga xatlar keladi. Mana o'smir yoshdagi bir ona yozgan ekan, yaqinda 13 yashar qizim bor. Umuman turmaydi, ya'ni o'rnidan turmaydi, yig'lagan, yolg'iz qolishni xohlaydi. U yoq bu yoqqa olib chiqsa, olib chiqay desam unamaydi, hech qayerga bormaydi biz bilan deb. Shunaqa holatlar ko'pda. O'sha shunday darajaga olib bormaslik kerak. Ya'ni iloji boricha nasihat qilgan qilish bilan baravar o'sha qonun qoidalar o'rnatish bilan baravar ularni ham shu hissiyotlarini validate qilib turish kerak. Ya'ni validate degani nima? Hech qanaqa hukm chiqarmasdan eshitish. Ya'ni bola xafa bo'ldi, ko'ryapsiz, siqildi yoki bir narsadan jahli chiqdi, xafa bo'ldi. Hissiyotni o'zi his qilib turgan hissiyotni hech kim unga rad eta olmaydi. Uni tushunish kerak, lekin hissiyot boshqa, xatti-harakat boshqa. Ya'ni har safar jahling chiqqanda ukeni urishing noto'g'ri.
Yani cahilin çıkanı doğru lakin. Hammani ham cahil çıkadı. İnsan zatını cahil çıkadı. Lakin cahil çıkanda kimdirge azar veriş bu kabul kılınmaydıgan halat. Hafa bo'lishing to'g'ri, lekin hafa bo'lganingdek boshqasiga hafa qilishing bu qabul qilinmaydigan holat. Ya'ni tushunishga harakat qilish kerak-da, tinglashni o'rganishimiz kerak. Yoki ba'zan aytganingizdek haligi jazolab bolani yakkalatib o'zingizdan itargandan ko'ra ba'zan hech qaysi gaplar siz ham shunchaki kelib yoki kedesiz kelmasa o'zingiz borib quchoqlab olsangiz ham, mahkam quchoqlab hiç narsa demasdan shunaqa haligi siz aytgandek time in bilan ikki yonimda ozgina o'tir. Desiz ham shunda haligi mehri baribir nima bo'ladi deb ishonaman-da. Masalan, menikilar endi hali kichkina o'smirmas, lekin mana aytganingizdek o'sha narsaga olib bormaslik uchun imkon qadar shu narsani ertaroq boshlasa, keyinchalik ham shunga o'rganadi deb o'ylayman. Haligi quchoqlaganingizda, yoniga kelib o'tirganingizda, siz aytgan savollarni berib, uni hissiyotlarini tushunayotganingizni qayta-qayta aytib, suhbat qilib, uni ham tinglab, keyin hali do'stona munosabat shunaqa bo'ladi deb o'ylayman-da. Shunda rostini gapiradigan bo'ladi. Shunda tinch muhokama qilsa bo'lar ekan har qanday mavzuni deydi. Meni yaxshi ko'radi ota-onam, nima bo'lgan taqdirda ham deydi, his qiladi. Shu narsa shu usullar, yana qanaqa usullar o'sha time in? Demak, ham jismonan yaqin bo'lib turish, quchoqlash, gaplashish, yana qanaqa birga sayr qilish turi masalan. Asosiysi shu tinglashni bilish. Ya'ni listening without judgment. Bir narsadan xafa bo'lib, jahli chiqib gapirganda eshitib ozgina bunga sabr kerak bizga, ota-onalarga Alloh taolo o'zi sabr bersin. Juda ham qiyin. Shu paytda ya'ni o'zimizni ham egoimiz ustun keladi-da, sen menga ishonmasding. Hali qarab tur, men senga ko'rsatib qo'yaman, hali futbolga boraman deysan, pul so'raysan, ko'rasan hali mendan deymizda ichimizdan. Shunaqa qilib, ya'ni sen menga shunaqa ni his qildirding, og'riqni men hali senga ko'rsatib qo'yaman degandaqa ichimizdan shunaqa o'y fikrlar o'tadi. O'zimizni ham egoimiz nima yo'l bermaydi past kelishga. Vaholanki bu yerda kattasi bizmiz, ya'ni o'rnak ko'rsatadigan namuna bo'lishimiz kerak bo'lgan inson o'zi bizmiz. Shuning uchun mana ko'p aytib o'tdim, doktor Gabor Mateyni bir kitobi bor. Hold on to your kids, why parents should matter more than PS degan. O'sha kitobda juda ham chiroyli tushuntirganda mana bolaga yoshligidan hozir ingliz tilida aytib tarjima qilishga harakat qilaman. Emotions affect the cognitive functioning. Ya'ni demak, bolalarni hissiyotlari ularni aqliy rivojlanishiga va ongini rivojlanishiga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiladi. Ishlashiga ham, functioning shu ishlashiga. Xuddi shunday. Xuddi faoliyatiga, ya'ni miya faoliyatiga siz bo'ladi. Aqlni rivojlanishi, miyani rivojlanishi va ongini rivojlanishiga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiladi. Demak, masalan, mana stress degan tushuncha bor. Stress inson stress bu qo'rquv yuzasidan kelib chiqadigan narsa asosan. Inson stressga tushganda shu o'zi miyada uch xil narsa bilan javob berishi mumkin. Fight, flight, freeze. Ya'ni bitta juda ham ommabop misol bor. Siz o'rmonda ketayotib ayiqni ko'rib qolsangiz masalan, yoki un bilan urushasiz, yoki qochib ketasiz, yoki o'sha yerda qotib qolasiz. Qotib qolasiz. O'shalardan eng masalan healthy stress response, bu qaysi biri shu healthy stress response deb o'ylaysiz shu uchalasidan? Fight, flight, freeze. Qochib ketishda. To'g'ri, qochib ketish va ushun bilan kurashish bu sog'lom munosabat, stressga bildirilgan sog'lom munosabat ekanda. Lekin qotib qolish mana shu insonda travma hosil qilar ekan.
Shuning uchun aytadiki, mana doktorga bir marta shunaqa gapi bor. Childhood trauma deydi. Childhood trauma is not what happened to you. It's what happened to the inside of you as a result of what happened to you. Ya'ni ko'pincha bolalarda bolalar bolalikdagi stress bo'lganda ular urusha olmaydi-da. Ya'ni qochib keta olmaydi. Urusha olmaydi. Birdan bir ishlatadigan responsi javobi freeze. Endi bu freeze qanday buni ya'ni qanday qilib inson qotib qoladi? Masalan, hayvonlarda shunaqa stressga tushganda play dead degan tushuncha bor. O'zini o'likka solib olish, qimillamay turish masalan hayvonlarda bor. A insonlarda bu ichki tarafdan bo'lar ekanda, mana spacing out, tuning out deydi-yu. Ya'ni o'ziga hamma narsani blok qilib oladi. Ya'ni kirgizmaydi ichiga. Ya'ni to'sadi shundoq. Shu narsani spacing out, tuning out deydi va shu holat bu endi bolalikda o'sha har bir minutda miya juda ham tez rivojlanayotgan bo'ladi 0 yosh bilan o'sha 5 yoshgacha. Masalan, har bir minutda minglab neuronlar shu neuronlar miyadagi haligi bog'liq yo'llar yo'lga qo'yilayotgan bo'lishi mumkin-da. O'sha paytda tinmasdan shunaqa freeze bo'lursa, nima uchun? Chunki unga mehr ko'rsatilmayapti, unga vaqt ajratilmayapti, u yig'laganda hech kim kelib ko'tarmayapti, qo'lida olib likillatmayapti, o'zi yig'lab-yig'lab uxlab qolishiga yig'lab-yig'lab uxlab qoladi degan nima bor-ku, hali cold turkey. Yig'lab-yig'lab uxlab qoladi. Shunaqa usul qo'llanilyapti, yig'lab-yig'lab uxlaydi degan. Yoki xafa bo'lganda xafa bo'ladigan bitta hech narsa yo'q, nimaga jahling chiqyapti deb uni hech kim tushunmayapti. Bular hammasi mana stressga. Bolani o'zi buni cope qilish uchun o'sha coping mechanism, birdan bir coping mechanism u uchun tuning out, spacing tasalli. Out. Tasalli. Shundan tasalli olish. O'shini stressdan yengib o'tish uchun freeze nimasidan qo'llanadi. Muzlab agar qolish. Muzlatish. Xuddi mana hayvonlarni o'zini o'likka solgandek nima. Insonlar o'zimiz o'likka solmaymiz, lekin miyamizda shu jarayon bo'layotgan bo'ladi. Qotib qolish. Keyin bundan patologiya kelib chiqar ekanda, shundan masalan ADHD bor-ku haligi nimasi pas. Disorderda. Ha, masalan, har xil learning disability deydi, har xil disleksiya, dispareksiya yoki nima, konsentratsiya qila olmaslik, e'tiborini bir joyga jamlay olmaslik, tibbiy kasalliklar, holatlar. Shunaqa kasalliklar shundan kelib chiqadi. Shunaqa shuning uchun bolaligidan shu ko'proq validation kerak ekan. Ya'ni birinchi bolalarga kerakli narsa aytadi safety and security, xavfsizlik. Ikkinchisi bo'lsa validation and approval. Ya'ni ularga shu narsa o'ziga ishonchini ortkizadi. O'ziga ishonchi ortib, o'ziga hurmat qilgan bola ya'ni osiylik nimasi unda shakllanmaydi. Ya'ni ota-onasiga nisbatan osiylik nimasida bo'lmaydi. Ya'ni rebellious nature bo'lmaydi unda. Biz ko'proq bolalarda o'ziga nafratini oshirishga harakat qilamiz. Bilmagan holatda. Ya'ni o'ziga hurmatsizligini oshiramiz. O'ziga o'zini yomon ko'rsatib, o'zini nafrat qildirib, keyin ulardan yaxshi nima kutamiz? Yaxshi xulq-atvor kutamiz. Ya'ni o'zi gapirayotgan gaplarimiz mol, eshek, hech narsa qo'lingdan kelmaydi, noshukur, hech kimni hurmat qilmaysan deb urushib, oxiri undan yaxshi bo'lishini talab qilamiz-da. Qancha ko'p shunaqa gaplarni eshitsa, o'z-o'zidan bolani yaxshi bo'lgisi kelmay qolar ekanda. Shu narsalarni o'qib, tushunib, anglagandan keyin ham baribir shu o'zimiz kichkinaligimizda ko'rganimizni qilishga bizni nimamiz kuchlik. Nima deydi? Moyillik. Moyilligimiz juda ham kuchli. Shuning uchun esimizda bo'lsin, agar
biz maşet siklde büssek, bizden keyingi mesela siz hazır ballarız emas nevaralaringiz katta qilyapman deb o'yling yoki nevaralaringiz ballarini katta qilyapman deb o'yling. Bitta siz siklni buzishga sababchi bo'lsangiz, keyingi qancha avlodga bu ijobiy ta'sir qilishi mumkin. Inshaalloh. Misollar bilan aytsak endi iroda qanaqa eng ko'p savollar, muammolar bo'lishi mumkin. Masalan, xo'p tingladingiz o'smirdi. Endi haligi ko'nglimi ko'chasi deydi-yu, ular xohlaydigan narsalarni cheki yo'q. Ular xohlaydigan narsalarni juda ham nimasi keng-da, diapazoni deymizmi? Qanaqa sizda uchraydigan ko'p, menimcha shu sochini turmagi stilidan boshlab shu bir kim bilandir o'rtoq bo'lishi degi muammo shundan bir eng aktuallar, eng ko'p uchraydigan misollar keltirib qanday javob bersiz bo'ladi yoki umumiy qilib aytasizmi sizni umuman ko'nglingizga yoqmagan narsa xohlayapti-da tasavvur qiladigan bo'lsak bir 200% 100% haqsiz bilasiz juda ham obyektiv qarasangiz ham hech ham bu narsani siz o'zingizga ravo ko'ra olmaysiz, farzandingizga ravo ko'ra olmaysiz. Qanday shu holatda davom ettirasiz bu suhbatni? Uni xohishini qanday qondirasiz yoki qondirmaysiz? Shularni aytib o'tsangiz, iloji iltimos. Yaxshi, juda ham yaxshi savol berdingiz, Inoyat. Mashalloh, mavzuni keyingi bosqichi aynan shu haqda bo'lish kerak. Ko'pchilik o'ylaydi. Demak, nima qilsa qilishimiz kerak, nima desa xo'p deb turishimiz kerak ekanda. Nima qilsa ham ha deyorsak unda bo'lmaydi-yu deydi. Yo'q, unaqa emas. Chunki ota-ona sifatida baribir sizlar biz qonun qoidalar ishlab chiqishimiz kerak va ikkita narsani birday olib borishimiz kerak. Firmness and kindness. Ya'ni shu qat'iylik, qat'iyatlik va mehribonlik birday bo'lish kerak balansda. Ya'ni mehribon bo'ldi degani hamma bolalar nima istasa, o'shini bajo keltirib, nima xohlasa shunga yo'l qo'yib berish deyilish emas. Va aksincha qat'iyatli bo'lish degani unaqa qo'pol yoki mean, rude nima deydi? Qo'pol, mehrsiz, shafqatsiz bo'lish kerak degani emas. Ikkala narsa birdek kerak. Aytaylik, mana qizim telefon xohlayapti. Telefon berish, ya'ni qo'liga telefon berishga qarshiman. Va bunda men qat'iyatli qilaman. U menga har xil o'zi bosim o'tkazishga harakat qilishi mumkin. Masalan, achchiqlanib, jahli chiqib, gapirmasdan har xil taktikalarni qo'llashi mumkin o'smirlar. Shunda sabr qilaman. Bilaman, ba'zi o'rtoqlarning telefon bor, sen ham juda ham xohlayapsan. Lekin hozir buni vaqti emas, hozir buni mavridi emas. Vaqti kelganda senda ham bo'ladi. Hozir emas deb shu nimamda qattiq turaman. O'zim o'rnatgan chegara deydi mana. Borders deydi-yu, boundaries. O'zim o'rnatgan qoidada qattiq turaman. Yoki ijtimoiy tarmoqda bir account ochmoqchi bo'lsa, yana shu, ya'ni say no with empathy. Tushunib turib yo'q deyish. Xuddi shunday. Men seni tushunyapman, rosa xohlayapsan. Haqiqatda seni yoshingda ko'pchilikda bor. Lekin hozir buni senga ruxsat bera olmayman. For your own good. Ya'ni har xil yig'laydi. Faqat siz shunaqasiz. Hammani ota-onalari ruxsat beradi. Deydi. Har xil gap aytishi mumkin. You don't know what you're talking about. U nima uchunligini tushuntirsangiz, masalan, that's absurd deb o'zicha qabul qilmaydi. Lekin qat'iyatlik bilan o'sha ko'pchilik ota-onalar o'zimiz ham ko'pincha mana bolalarni nagin qiladi-yu, xarxasha deydimi? Qilmasdan bitta narsani qaytaraversa, shuni qaytaraversa, unga toqatimiz yo'qda, keyin giving qilamiz. Ya'ni tezda biz qarorimizni almashtiramiz. Mana shu ham qat'iyatlik, qat'iyatsizlikda mana. Keyin ularda boshqacha tushuncha paydo bo'ladi. Demak, ha, yo'q,
bir qonun qoida o'rnatadigan sizsiz, ya'ni ko'pni ko'rgan oqqarani ajratadigan sizsiz, ya'ni ota-ona. Siz bilasiz bolaga nima yaxshiroq ayni vaziyatda va siz bir qaror chiqardingizmi? O'shunda qat'iyatlik bilan qolish kerak. Lekin bu bo'ldi, men aytganim bo'ldi, molsan, eshiksan, bilmaysan emas. Sen tushunyapman, bilyapman, rosa xohlayapsan. Lekin afsuski uzr yo'q, hozirgi javobim yo'q deb mana shunda qat'iyatli turish kerak. Har xasha qilsam, demak, niyatimga yetaman ekan degan signal bo'ladi-da, agar. Xuddi shunday. Xuddi bolalar shunda ham fikringizni o'zgartirsangiz. Manipulyatsiya qilishdi zo'r bo'lishadi bolalar. Shunaqangi zo'r manipulyatsiya qiladi. Ya'ni shunaqangi naging hech qachon ichidan chiqmaydi. Haligi bitta mimi bor edi-yu, men necha yil oldin parkka borib, parkka boraman desam, u yildan keyin ham shu gap hech ham esidan chiqmagan ekan deb, ya'ni bu haqiqatda o'zining foydasiga birorta gap aytib qo'ysangiz, hech qachon esidan chiqmaydi bolalar. Shunaqa. Doim shuni qo'llab turadi. Shunaqa aytdingiz, unda deydingiz, u deydingiz, bu deydingiz, shuning uchun ehtiyot bo'lib gapirish kerak. Shunaqa ikkalasi birdek bo'lsa, firmness and kindness, qat'iyatlik va mehribonlik. Qoidalar deb o'tdingiz, o'shularni ham boshidan aniqlab, aytganingizdek, chegaralarni aniqlab, boshidan shuni uqtirib ham borish kerakmi deyman-da, keyinchalik bolaga ham surpriz bo'lmasligi uchun bilgansan. Boshida. Endi ashi, aynan o'smir yoshdagi bolalarga hammada har xil. Masalan, screen time bizda chegaralangan, telefonlar yo'q, ijtimoiy tarmoqlarda akkaunt yo'q. O'rtoqlari bilan bir kunda 40 minutcha gaplashsa bo'ladi. Yoki video o'yin o'ynashadi-yu mana bolalar Xbox'dan. 40 minutga chegaralangan o'yinlarni ham shu ro'yxati bor, nima o'ynashi mumkin. Shunaqa qoidalar o'smir yoshga taalluqli. Har bir oila o'zini shart-sharoitdan kelib chiqib, mana shunaqa nima chegaralar o'rnatsa bo'ladi shu mavzularda. Masalan, yotib qolishga ruxsat bormi, yo'qmi? Bu ham bir nima bolalarga joyda yotib qolishga ruxsat berasizmi? Bu yoshdami? Ko'pincha mana sleepoverlar qilishadi. Shu ham bir nima mavzu bir qiyin. Bu ham bir chegara. Ko'pchilik ruxsat beradi, ba'zilar ruxsat bermaydi. Yoki socializing. Ba'zi bir do'konlar mana 15-16 yoshcha mustaqil bir joylarga o'zi o'rtoqlari bilan borishga ba'zi ota-onalar ruxsat beradi. Biz masalan ruxsat bermaymiz o'rtoqlar bilan yolg'iz masalan restoran yo kafe bir joylarga borishga. Doim ota-onalardan birlari birga borish kerak. Shu mavzularda asosan tortishib qolishimiz mumkin. Tushuntirishi to'g'ri kelishi mumkin, kelishmovchiliklar bo'lishi mumkin. O'zim boshimdan o'tgan mavzularda hammada har xil. To'g'ri. Endi shularni ba'zan o'ylayman, mana har xil nimalardan eshitibdi endi tanishlar, yaqinlardan oldindan ko'rib turib, oldindan gaplashsa osonroq bo'lar ekan deb qo'yaman-da, masalan, balog'atga yetayotgan paytida o'sha atrofga qarab turib, o'sha potensialni mavzularni ko'rib, ha, ertaga bizda ham shu narsa bo'lishni boshlaydi. Masalan, sevib qolish, sevib qolib shuni olib berasan deb turib olish, shunga tegaman deb turib olish. Shularni ham shu narsa bo'lishdan oldin bir qat'iy yo bizda bunday qoida deb tushuntirib, shuni oldindan ochiqchasiga gaplashilsa osonroq bo'ladimi deyman. Mana bolalar qizlar bilan gaplashgisi keladi, qizlar bolalar bilan. Bu ham bir mavzu. Tushuntirish kerak, bizda nomahramlar bilan mumkin emas gaplashish. Meni bitta yaqin tanishim bor edi, Heather degan angliyalik. Shu yaqinda menga to'yga taklifnoma yuborgan ekan. Keyin men
o kızını şu taklif namadaki kızının namını okup rasa islaşka hareket kıldım. Kim idi bu kız? Kayırdan tanırdım deyip. Keyin o keyin bildim ki qizdanmas bolani nomiga qarashim kerak ekan. 19 yoshda o'g'lini uylayotgan ekan. Ya'ni oldindan aytgan. Universitetga borganingda, universitetga borsang, borganingda shu kimdir mabodo yaxshi ko'rib qolsang, ko'rishib, uchrashib, gaplashib yurmagin. Menga aytgan, men o'zim yo'lini qilib, buni seni shu munosabatlaringni halol qilib qo'yaman deb onasi oldindan aytgan ekan unga. Keyin o'tgan yil universitetga borgan, 18 yoshda shu bitta qiz bilan tanishib, yaxshi ko'rib qolganda darrov nikoh qilishgan ekan. Nikoh o'qitib qo'ygan ekan, bu yil endi 19 yoshda to'y qilishar ekan bu yozda, shu to'yga taklifnoma kelgan edi. Shu ham masalan bir misol, ya'ni hech bir nimasi yo'q, ya'ni nima deydi, ulardan faqat shu halol uchrashib, ko'rishib, gaplashib yuradi. Bo'ldi, hech kim ulardan bir nima deydi, boshqa narsa talab qilgani yo'q. Ya'ni yaxshi demoqchimanda, juda ham yaxshi. Billa o'qishlarini o'qib, billa birga o'qishlarini bitirib, qaytanga fokus qilishiga ham yordam beradi. Моральный, нима деди, поддержка, деди, ёрдам бир-бирига. Тўғри. Шундай. Тўғри. Энди Ирода ўтган сафарги мавзуларимиз ўзи аслида яна бу суҳбатларимиз сиз ҳақингиз, сиз биографияз бўлиш керак эди. Агар улаб кетадиган бўлсак, бу нарса Facebookдаги кўп гуруҳларда ҳам кўрдим. Bizga ham savol bo'lib kelgan, adashmasam. Masalan, o'zingizga qaytsak yana va shu mavzuga aloqador joyi ham qizlaringizni chet elda o'qitish masalasi. Shu masalan o'qitarmidingiz? Mana siz ham biz ham men ham o'qidik o'zimiz. Shu narsa haqida ko'pchilik qiziqib so'raydi. Nima deb javob bergan bo'lardingiz? Bu ham eng odamni o'ylantiradigan mavzu. Ba'zan qizlar bilan bu haqda gaplashib qolsak, yo'q, hech qachon o'zingizlarni o'qishga jo'natmayman desam, ha, o'zingiz o'qib o'qib olib, deyishadi. Ichida qandaydir bir nima deydi, resentment deydimi, qandaydir bir qarshilik. Shunaqa ham qarshilanaman ba'zan. O'zi o'qib o'qib olib biz o'qitmaydi degan. Bizda bizi oilada onam qarshi bo'lgansan, lekin dadam juda ham qo'llab-quvvatlagan bizni o'qishimizni. Ya'ni chetga chiqib o'qishimizni o'zi qo'llab-quvvatlab, yordam berib. Lekin Alloh hidoyat qilmasa har narsa bo'lishi mumkin edi-da. Alhamdulillah, Alloh taolo o'zi hidoyat qilganiga shukr. Alhamdulillah, yaxshi insonlarga yo'liqtirgan o'sha borishim bilan. Shu har xil shu pokistonlik, hindistonlik, angliyada tug'ilib o'sgan musulmon qizlar bilan birga turganim uchun ularga qarab turib yaxshi tarafga o'zgarganman, lekin aynan shu yomon tarafga bo'lishi ham mumkin edi, chunki o'sha yoshda 19-20 yoshda u tarafga ham bu tarafga ham og'ib ketishi insonda osonda, hali o'zingizni bir qat'iy nimada tormagan bo'lsangiz, o'sha hayot yo'lini bir qat'iy tanlamagan bo'lsangiz, shunga hozircha meni javobim yo'q, yana nima deydi, kelajakda ko'ramiz, hayot agar sharoit taqozo qilib shunga majbur bo'lib qolishimiz ham mumkin, lekin iloji boricha birga bo'lib o'qitishga harakat qilgan bo'lar edim shu. Masalan, o'zimiz Saudiyadan ko'chib ketishimizga to'g'ri kelsa, ular Angliyada o'qiymiz desa, noiloj ko'chib ketishimizga to'g'ri kelishi mumkin. Qanaqa risklar masalanda, har kim ham sizdek masalan tanlovi bo'lmasligi mumkin. Har holda sizda tanlov bor, to'g'ri og'ir qaror bo'lishi mumkin.
Doim aytasiz Makka yonginamizda tashab ketish xolamiymiz deb. Lekin shunday bo'lsa ham tanlovingiz bor. Mana endi tanlov yo'q. Ko'p ota-onalar bor, albatta ularda bittagina tanlov yo yuborish yo yubormaslik o'zini. Qanday risklar bor, qanday balki tayyorlash mumkin qiz bolani shu narsaga? Qanday yordam berish mumkin? Agar deylik, yuborishga qaror qilishdi desek, nima maslahatlar bergan bo'lardingiz? Iloji bo'lsa o'sha joydan shu qaysi shaharga o'qishga ketayotgan bo'lsa tanish bilish topishga harakat qilgan bo'lardim. Tanish bilish topib o'sha nima deydi xabar olib tursa bo'ladimi, gaplashib tursa bo'ladimi? Aynan o'sha shaharda o'zbek oilalar bormi yoki boshqa bir musulmon oilalar bormi? Albatta qizni bola bilan o'zi bilan o'sha farzand bilan gaplashgan bo'lardim. Musofirchilik oson emas, har xil qiyinchilik bo'lishi mumkin. Nima bo'lsa ham menga ayt. Nima bo'lgan? Nima bo'lishdan qat'iy nazar, doim ota-onangga ayt. Qanaqa qiyinchilik bo'lsa ham qanaqa maslahat kerak bo'lsa yana o'sha ota-ona bilan munosabatga borib taqalamayman. Ya'ni ota-ona bilan munosabati ijobiy va kuchli bo'lsa, o'sha power of attachment bo'lsa, bir-biriga bog'liqlik kuchli bo'lsa, ishonch bo'lsa, orada bir-biriga ishonch bo'lsa, o'sha bola bir narsani ato qilib qo'ysa, uni aytishdan qo'rqmasa, bo'ldi endi meni nima deydi oqqa borishadi yo boshqa degan qo'rquv xayoliga kelmasdan shunaqa qiyinchilik bo'lyapti deb shunaqa xato qilib qo'ydim deb ayta oladigan shu ishonchga bog'liqda ishonch bo'lsa agar kuchli munosabatlari yaxshi bo'lsa agar bo'lmasa shunaqa tayinlash kerak hamma narsadan xabardor bo'lib turaylik aytib turgin deb yoki mana akalari yo ukalari bilan birga jo'natsa ham bo'ladi. Mana tanishlarimiz Angliyadan Ukrainaga yo o'sha Sharqiy Yevropa mamlakatlariga meditsina o'qitgani jo'natishardi bolalarini. Shunaqa aka singil yoki opa singil birga. Bu ham yaxshi. Yolg'iz ketganidan o'sha yaxshi. Masalan, Saudiyadan ham ko'pchilik shunaqa opasi, akasi, ukasi bilan birga o'qishga boradi chetga. Yolg'iz ketganidan ko'ra bir-biriga sherik bo'lib yuradi. Aka yo uka bo'lsa mahram bo'ladi. To'g'ri. Uni o'zi bilan gaplashish, u aka ukalarini qo'shib jo'natish, birga o'qishga yoki o'sha shahardan tanish bilish topishga harakat qilish. Tushunana nima? Shu siz aytmoqchi har doim muloqot bo'lsa nima deydi sincere o'sha samimiy munosabat muloqot bo'lsa har qanday vaziyatda ham baribir chunki u hali ham bola o'smir bola 18 yoshdada endi to'g'rimi 16 baribir u yordamga muhtoj shaxs bo'ladi qarorlarni o'zim bildim degan taqdirda ham hammasini to'g'ri qabul qila olmaydi. Yordam kerak paytlari bo'ladi, bir qandaydir dalda kerak paytlari bo'ladi. Shunda albatta har xil vaziyatda ota-ona bilib, gapirib, yonidaligini his qildirib tursa qandaydir albatta shu eng katta yordam aslida. Yolg'izlik ko'p istamagan narsalarini qildirib qo'yishi mumkin insonga. Nima deydi? Yolg'iz qo'ydi bo'ri yebdimi deyam deyishadi-yu. Ya'ni atrofingizda odamlar bo'lsa boshqa, lekin yolg'iz o'zingiz bitta shaharda sizni hech kim tanimaydi, bilmaydigan joyda bo'lsa uni boshqa o'ziga xavf-xatarlari bor.
Şunun için şu tanış bilişler bu yaxşı, yok ki oylaştan kimdir bir ki borşu yaxşı. Qiyin yolg'izlik. Doğru. Yok ki yalnız bulmazdan türlü siz bilmeydigan dostlar, dugonalar orttiradi, tayin bu narsa. Şunun için undan ham haberdar bo'lib turish kerak, to'g'rimi? Dostlaring kim? Ular nima qilyapti, qayerga boryapti? Bu narsalar aslida shu yerda turgan odam uchun ham juda aktual. Endi uzoqdagi odamni albatta ular uchun 10 barobar muhim bo'lib qoladi. Iroda hozir endi vaqtdan foydalanib o'tgan safar kimdir berdi shu savolni, meni ham ro'yxatimda bor edi. Siz farzandlaringizga kasblarini belgilab berganmisiz? Shu savolga ham bir qandaydir tegishli joyi chiqib qoldi. So'rab olay dedim. Yo'q, asla belgilab bermaganman. O'ziniki qo'yish kerak deb o'ylayman bu mavzuda. Bolalarni ya'ni yo'nalish ko'rsatasiz. Buni qilsang bunaqa hozir masalan IT rivojlanyapti, computer science, mana IT sohasi, programming deb, lekin hech narsani majburlamaganman, tanlamaganman. O'zlari qiziqishdan kelib chiqib, bunaqa bo'lamiz, bunaqa bo'lamiz deydi va ularni qo'llab-quvvatlayman. Ha, demak, bunday qilsang bo'ladi. Masalan, katta qizim conservation bo'lmoqchi, hayvonlarni asraydigan deydimi, hayvonlarni saqlaydigan. Hozir shu universitetda biology yoki zoology bakalavr qilmoqchi. A-levelsiga asosan marine biology shunaqa shu sohalarni hozir o'qiyapti. Shunga qiziqdi. Suv hayvonlarini o'rganadigan ha shunaqa yoki zoolog. biologiyani hayvonlarga qiziqadi asosan. Kichkinaligidan 8 yoshida vet bo'laman derdi. Doim kim so'rasa Qarang. vet bo'laman derdi. Endi vaqt o'tgan sari bu nimasi qolib ketsa kerak, shunchaki bolalik desak, yo'q, vaqt o'tgan sari o'sha Qarang. hayvonlarga qiziqishi kuchayib kuchayib. Hozir ham mana hozir marine biology o'qiydi. Conservationist bo'lmoqchi, hayvonlarni asraydigan. Iroda balki nimani ta'siridir, siz haligi ro'yxatni tashlab qo'ymadik kanalga, keling shuni esdan chiqarmaylik, xudo xohlasa men o'zimga yozib qo'yapman. Videolar kanallari u boshqa narsa ekan, uzr, homeschooling resurslarini tashlaymiz. Ikkinchisi, siz demak, u men o'zim xayolimdan o'tgan narsa ekan, bolalaringiz tomosha qiladigan kanallar ro'yxati ham bor sizda, bilaman. National Geographic ko'ramiz deganidiz. Shu Xuddi National shunday. Geographic ta'siri bo'lsa kerak. Xuddi shunday. Biz kichkinaligidan shu National Geographic magaziniga yozilgan edik. Ha, Bolalarim hatto magazinda jurnali. jurnaliga yozilgan edik. Bu yoqqa kelganimizdan keyin ham bir anchagacha jurnalni o'sha obunani cancel qilmadim. Anchagacha olib yurdik. Yana RSPB degan katta bir tashkilot bor Angliyada hayvonlarni saqlaydigan. Uni ham jurnaliga yozilgan edik. Uni ham olib shu 3 oyda bir marta chiqardimi, 2 oydami jurnali kelib turar edi. O'qib rosa qiziqishib shunda tanlovlarida qatnashib hayvonlar to'g'risida shunga ham ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. Yoshligidan shunaqa nimalarni ko'p ko'rishardi, dokumentariylarni shunaqa. Endi ikkinchi qizim, u video editing shunaqa narsalarga qiziqadi. Baking, kafe ochaman, nima ochaman, bir narsalar pishiradi, bulochkami, bir narsalar pishiradi. Yani umuman akademik taraflama emas, boshqa taraflama. Video editing. Ertalabda nonushta pishiradigan qizingizmi? Ha, yoshligidan shu nonushtalarni pishirib yedirib, har kun bir narsa Maşallah. pishirish kerak, bir narsa cinnamon rolls yoki carrot cake. Har kuni shunaqa pishir kuydirga qiziqadi. Unga ham hech qanday bir e'tirozimiz yo'q. Ya'ni yaxshi baker bo'lsang bo'l, yaxshi. Shunaqa eng O'sha qizig'i narsaga. Ayting. mana eng 5 yashar qizim bor. O'tgan yil O'zbekistonga borib kelgandan beri og'zidan tushmaydigan bitta gapi bor. Men farmer bo'laman deydi.
Onu qarang. Yoqibdi-da keng dalalar. Qishloqda uy choytirib, men farmer bo'laman deydi. Fermer bo'lmoqchi Toyma. ekansiz. Juda yaxshi deyman, bo'l deyman. O'zimi vegetable'larim bo'ladi, fruits'larim bo'ladi deydi. Meyve Judayam endi bu uchun sabzavotlar. bir oliy kasb, Onu qarang. farmer bo'lish. Ajabmas. Asosiysi shu qaysi kasbni bo'lsa ham sevib, uni yoqtirib, fidoyisi, shunda bir sifatli mutaxassis bo'lishda endi asosiy maqsad shu sevib Xuddi qiladigan ish shunday. bo'lsa. И shunga mana aytmoqchi edim, mana qizingiz ham ko'rganda, asosiy vazifamiz albatta shunga yetaklovchi, o'zlari fikr qilib tanlovchi, tanlashga yetaklovchi imkoniyatlarni yaratib berishda ona, otalar, onalar. Lekin men o'zimni ham kuzatib qolaman. Hali ko'pincha biz nima qilamiz? Farzandlarda o'zimizni ushalmagan orzularimizni ularda ko'rishni xohlab, unday bo'lgin, bunday bo'lgin deb majburlashga harakat qilamiz. Endi ba'zan bo'lib ham qoladi, ba'zan butun umr noto'g'ri bir o'zi xohlamagan kasbni egallashiga Shunaqa sababchi ham bo'lib bo'lib qoladi qolamiz. ba'zan. Ha, to'g'ri. Yoshligidan yo'naltirishimiz mumkin. Ya'ni u yoki bu narsaga qiziqishiga sababchi bo'lishimiz mumkin albatta ota-onalar yoshligidan. Lekin baribir shu har bir bolani o'zidan chiqqan qiziqishlari bor-da. Men bolalarimni kuzatib bilaman. Bittasi rosa akademik, rosa o'qishni yaxshi ko'radi. O'sha kitoblarni o'qib, yozib, chizib. Bittasi umuman unaqa emas. Qiladigan narsalarni yaxshi ko'radi. Shu qo'llari bilan qimirlab tursa, harakat qilib, u daftar kitob o'qib o'tirish unga umuman nima deydi? Zerikarli u uchun. Baribir shu basic darajada nimanidir o'rganish kerak. U o'rgangan, lekin katta bo'lgan sari kuzatsangiz, bir narsaga shu qiziqishi o'zi kuchli bo'lib boradi. Shu narsaga imkoniyat yaratib berishimiz kerak keyin. Ha, demak bunda shunaqa pishir kuydirga qiziqish bor ekan. Demak, baking bo'lmoqchiman. Ha, bo'pti, pishir kuydir. Bir narsalar pishirib sotmoqchi bo'ladi. Endi unga bu yerda sharoit yo'q, lekin bo'pti deb qo'yamiz. Nima deydi? Iloji bo'lsa shunga imkoniyat yaratib berish kerak. To'g'ri. To'g'ri. Yana o'zimni savollarimga qaytsam maylimi Iroda? O'sha o'tgan safargi bitta ikkita qoldi. Bittasi obunachilardan kelgan. Time management haqida so'ragan. Ertalab uyg'onganda uyqungizni qanday yengasiz? Time managementingiz ham biz uchun qiziq. Shuni aytib bersangiz, Iroda. Adashmasam, aynan time management mavzusida bir alohida webinar qilganmiz. Birinchi, inshaalloh, o'sha webinarni eshitib ko'rishni tavsiya qilgan bo'lardim. Ikkinchidan, ertaman turganimda uyquni qanday yengaman? Mel Robinson degan bitta amerikalik jurnalist bor. Mel Robinson degan. Shuni bitta qoidasi bor. Countdown. Beshdan birgacha sanaysiz. Ertaman turganingizda turolmayotgan bo'lsangiz, 5, 4, 3, 2, 1 deb turib, Bismillah deb shartta turib ketsangiz bo'ladi. Dangasalikni yengish nimasi? Dangasalikni yengish usuli Ishlatib judayam ko'raman qiziq. ekan. Judayam qiziq. Oddiy va judayam foydali nima. Doim shu agar turishga qiynalayotgan bo'lsam, 5dan 1gacha countdown qilamanda, keyin bismillah deb shartta turib ketaman. Bir narsani qilishga qo'rqsa inson yoki boshlayolmay turgan bo'lsa, shu narsani doim takrorlaydi o'sha ayol Mel Robinson. O'shandan o'rgangan narsam bor. Bir narsani haligi procrastinate deydi-yu. Orqaga surib, surib, surib dangasaligimi yoki erinib yoki qo'rquvdan qilolmay turgan narsasi bo'lsa, 5, 4, 3, 2, 1, bismillah deysiz. Qilish ehtimoli kichik. Foydalanamiz. Rahmat. Bu ham zo'r maslahat bo'ldi. Foydalanamiz, xolisa. O'zini ilmiy tarafdan tushuntirganlari bor o'sha nimada. Albatta, buni bir qandaydir asoslari
Bor demek foyda bo'ladi, yordam beradi. Xohlasa ingliz tili o'qish, o'rgatish haqida so'rashibdi bolalarga va kattalarga. Bu haqda nima deya olasiz? İngiliz tili bollarga asosan biz ko'p kitob o'qish orqali bollar mana keyingi ikkita farzandim Saudiyada tug'ildi va 3 yoshidan arab tili maktabiga chiqdi. Uyda biz ota-onalar o'zbekcha gapiramiz, o'zaro bolalar inglizcha gapiradi, lekin ko'proq o'zbekcha gapirtirishga harakat qilamiz. Kitob o'qish orqali asosan ko'p kitob o'qiymiz. Rosa ham yaxshi ko'radi kitob o'qigandi. Ko'p kitob o'qiymiz uyda. Keyin nima ko'radi? Mana shu YouTube'da Omar Enhana bor, Zaki Friends bor. Shunaqa islomiy bolalar uchun ko'rsatuvlar bor. Shu 40 minut, 1 soat, 1 kunda ko'rishga ruxsat bor. Shularni ko'rishadi. Kichkinalarim, kattalari endi Angliyada katta bo'lgan. Shon. Keyin bolada o'sha tilga expose qilish kerak. Shu atrof muhitda ko'proq eshitsa, qancha ko'p eshitsa shuncha foyda. Bilsa ham bilmasa ham kitob o'qib beraverish kerak. Kitob o'qib beraverish kerak. Juda ham foydali. Exposure bo'ladi. Bola tinglab, ya'ni bola o'sha tilni talaffuzini o'zlashtiradi. Bir ikkita so'z boyligi, so'zlarni o'rganib olishi mumkin. Lingvistikada shunaqa bir qoida bor. Speaking before reading. Listening before, no, reading before writing, speaking before reading, yani bolaga bir narsani o'qitishdan oldin o'sha tilda gapiradigan bo'lishi kerak. Ya'ni bitta tilda so'z boyligi bo'lmasa, u tilda o'qitish juda ham qiyin bo'ladi. Tushundiradimi? Ya'ni bola haqiqatda bir tilda o'qishni o'rganishi uchun o'sha tilda nimanidir ayta oladigan bo'lishi kerak. Yozishni o'rganishdan oldin esa o'qishni o'rganish kerak. O'qishdan oldin eshitish kerak. Ya'ni birinchi listening keladi demoqchimanda. Skills bo'lsa masalan, birinchi listening ko'p uni eshitish kerak bola. Undan keyin speaking, ozgina gapirishga harakat qilish kerak. Uyda agar ota-ona bilsa oddiy masalan ke o'tir qo'y bu nima qoshiq bu bunaqa deb mana listeningdan speakingdan bo'lgandan keyin o'qishni o'rgatsa bo'ladi kitob oddiy kitoblar o'qishni Beef and Chip bor juda ham ingliz tilida haligi leveled har xil darajalarga qo'yilgan o'qish kitoblari ko'p Beef and Chip Peter and Jane Level 1, level 2 bollar shu eng pastki darajadan bir varaqda bitta masalan ikkita gap bo'lsa, keyingilari ko'payib boradi. O'qishni o'rgangandan keyin ozgina oddiy gaplar tuzib yozishni o'rgansa, shunday qilib davom etib ketadi. Inoyat o'zingizni tajribangiz ko'pku, mana o'zingiz bolalaringizga O'zbekistonda ingliz tilini So o'rgatdingiz. aytmoqchi edim. Ha, mendagi hozir aytganlaringizni eshitib turibman-da, parallel olib ketganman. Men siz aytgandek, albatta eshitish, kitob o'qib berar edim, gapirar edim. U o'qishlari, yozishlari keyinchalik bo'lgan. Asosan shu tinglash bilan boshlangan. Menda shu YouTube kanallarda shu beginnerlar, boshlovchilar uchun ro'yxati bor. Shuni bir yana birlikka ko'rib chiqib, uni ham tashlab qo'yamiz, xudo xolasa. Shuni ham so'rashgan ekan kanallarga, YouTube kanallarga. Rosa ham hali juda ham boshlang'ich darajadagi Super Simple Songs kanali bor. Qo'shiqlar ko'p bu borada o'shlarda tashlab qo'yamiz, xudo xolasa. Yaxshi o'qituvchi bo'lsa ham yaxshi. Agar ota-ona o'z ingliz tilini bilmasa, albatta yaxshi o'qituvchi topib, yaxshi o'qituvchiga berish kerak. Kishi uyda kitoblar olib, ko'proq kitob o'qishga
imkoniyat yaratmayış gerek. Yok ki hazır bana başlangıç derece bosa ondan köyüne herhal aplar çıkıp gitken Duolingo şunlar diyem rojlansa boladı. Mesela başlangıçtan pre-intermediate ya upper intermediate dereceye çıkışken. Doğru. Şimdi asası, narsası şu oyun orkali buluş gerek. Bola kızıkıp, köpçeli menden soruyordu. Bolalarım bilen gepleşkenimizi görüp, meni bolam hali gepirme yaptı da, şunaka gepirmeydi bu derecede. Şimdi bu yam alakada bir mazu desigen buladı. Kıska gine ayta digen bulsam, ulagi daim ayta man. Bir hılda hatta ayta man ki, siz oxtuvchisini sponsorlik kılıp, bir 10 yılge menge oxşap, yaşagan deb jo'natvoring chet elga, shunda balki o'qituvchi bilan keyin kun bo'yi vaqt o'tkizsin, men bolalarim bilan o'tkizganda shunda bo'ladi. Bu menga qarab xulosa qilmanglar deyman. Bu men endi ham uzoq tajribam bo'lgan boshqa deb aytaman. Shoshilmaslik kerak ham deyman. Ingliz tili o'zi bir juda qiyin tilmas, masalan, boshqa nimalarga solishtirganda majburlamaslik kerak, shoshiltirmaslik kerak. Bunaqa bemalol gaplashishni darrov kutmaslik kerak. Sekin-sekin shu so'z boyligini ko'paytirib, qiziqarli o'yinlar, qiziqarli metodikalar orqali shu to'g'ri kontentni ko'rib, eshitib, yosh bolalarga juda ham chiroyli Disney'da nima multfilmlari bor o'zlarini Disney'dan tashqari boshqa xullas priz oladigan dokumentalni kinochalar bor. Sekin-sekin o'sha boshdagi pog'onadan boshlab keyin advanced ali intermediate siz aytganda intermediate levellarini topib rivojlantirsa bo'ladi. Faqat majburlash, shoshiltirish kerak emas. Bizda kelgan iroda masalan viloyatlarda ham shunaqa deb o'ylayman. Toshkentda juda ko'p markazlarda men doim maslahat beraman. Men aytamanki, men o'zim o'rgatganim uchun bir markazni maslahat berishim juda qiyin, chunki ishim tushmagan, o'zim borib ko'rmaganman, boshimdan o'tkizmaganman deyman, lekin maslahat beramanki, markazlarda birinchi darsini tekinga probnoy urok deb qilishadi. Shunda bir xil gilar haligi reklama uchun eng zo'r o'qituvchisini qo'yib qo'yadi, lekin u shunga ishonib oladi. Shunday talab qilish mumkinki, haqiqiy bo'ladi o'qitadigan o'qituvchini darsiga, haqiqiy bir darsga kirib o'tiray. Shu bo'lsin meni probnoy darsim deb borib-borib o'ziga yoqadigan ustozni, o'ziga yoqadigan markazni shuna qilib tanlab, chunki hali xarakter ham tushish kerak, kimgadir qaysidir metodika usuli yoqadi, ishlaydi, kimgadir u ishlamaydi. Shuni maslahat beraman doim. Borib, ko'rib, bir marta sinab, keyin o'sha markazlarga, darslarga yozilsa bo'ladi deb maslahat beraman doim. Bosh bolalarga ham, kattalarga ham. Mashallah. To'g'ri. To'g'ri. Yaxshi o'qituvchining o'rni, ahamiyati juda ham katta til o'rganishda. Bizga ham yaxshi o'qituvchilarimiz bo'lgan, kichkinalikdan shu gimnaziyada bo'lasam, rosa ham yaxshi ta'lim berishgan ekan. Baraka topsin, ro'zo bo'lsin, o'tganlar Alloh rahmat qilsin. Amin. Amin. Hali ham bor shunaqa fidoi o'qituvchilar. To'g'ri. Sizda bo'lsa, asakalik Sa'da Tepa degan o'qituvchi bo'ladi. Keyin xulkaroypa bor edi, biz o'sha o'qitgan o'qituvchilar ham juda ham fidoi insonlar bo'lgan ekan, yaxshi o'qitishar edi ingliz tilidan. Endi ustozim Muborak Sattarovna deb o'zimizni maktabdagilar hozir ham ishlashadi, bor umrlari uzoq bo'lsin borlarini. Meni yana oxirgi savollarimdan iroda mana chetda turib, chetda yashash haqida balki bir alohida gaplashamiz ham. Udumlarni sog'inasizmi? Oldin sog'inganmisiz? Shuni orasiga balki prioritetlaringiz haqida ham qo'shib ketasizmi? Avval qanaqa bo'lgan, hozir qanaqa, prioritetlar o'zgarib turish haqida. Meni nazarimda deyman, balki boshida ko'proq sog'ingansiz. Hozir kamroq sog'inasizmi yo teskarisi bo'ladimi yo yosh o'tgan sari bo'lgan menda. Men oldin nima sog'inmas edim. Uni qaray. Men sog'inishni ham
qısqıma gənək əmmamı, şündə in the daily grind of life dediyu, hayat çarx paləgəgə, şündə qorşıb getkən hayatımız, onaqa, nə deydi, yüreğim oğrı, hazır gidək soğunmas edim də, hazır, bir haftada bir gəpləşərdi, məsələn, atanam bilən. Ləkin hazır, deyil, gündə ya gün ora gəpləşəmən, çünki cüdəyəm soğunamən. Yani menimcha yosh o'tgan sari inson ko'proq o'sha o'zligiga qaytib ko'proq sog'inar ekan shaxsiy tajribamda. Shuncha yil o'tib hech qachon bu yilgichalik sog'inmaganman. Qarang, O'zbekistonga ham ko'chib borish fikri menga hech qachon bu yilgichalik menda nima deydi, kuchlik xohish bo'lmagan. O'zbekistonga o'tgan yili rosa kuchlik edi, bu yil yana kuchaydimi? O'zbekistonga borib yashagim keladi. Ota-onam uchun asosan, ya'ni har kuni o'sha ota-onam bilan asosan gaplashaman. Ya'ni juda ham ko'pchilik tani, mana bugun ham telefon qilsam, voy, ammeni qizi keldi. Ammeni qizi qizini chiqaryapti ekan. Ya'ni ko'pchilikni tanigan ekanmizda, masalan men o'zim farzandlarimga solishtirsam, ularda shu nima yo'qda, qarindosh urug'larini tanimaydi, bilmaydi. Biz ko'pchilik taniganmiz, ha, palonchimi, pistonchimi deb, uni gapiras, buni gapiras, voy, turmush quryapti. Shu bilan qandaydir o'zingizning dardlaringiz unutilib ketadi. Shunaqa. Qandaydir nima, ha, shu ko'pchilikdan birimizda biz ham degan tushuncha bilan, hammada borda muammo degan tushuncha bilan o'zingizni ham o'zingizga tasalli berishingiz oson bo'ladi. Ko'pchilikka qarab fikr qilib, ularning hayotini ko'rib, o'rganib fikr qilib, lekin biz bolalarimizga solishtirsam, haqiqatda isolated. To'g'ri, bu yerda ham birodarlar bor. Ha, bordi-keldi qilib turamiz, lekin bunaqa O'zbekistonda qarindosh urug'chilik yo'q albatta. Yolg'izlik kuchli baribir. Mendan so'rashganda ko'p javob beraman. Nima sababdan kelib olgansizlar Amerikadan, nimaga qolmagansizlar deb ko'p so'rashadi. Rosa ko'p sabablari bo'lgan, hammasini aytib yana urg'u beraman. Haligi adashmasam o'qigan edimda Iroda, balki siz bilan gaplashganmiz ham. Circle of love degan narsa bo'ladi. Circle of love qancha katta bo'lsa, ya'ni muhabbat aylanasi deymizmi, o'sha qancha katta bo'lsa, bolalik paytida bolani yaxshi ko'radigan odamlari qancha ko'p bo'lsa va u buni his qilsa, o'sha psixologik o'sha holat stability beradi-da bolaga. Butun umr davom etar ekan. Butun umr davom etar ekan. Bolalikdagi, yoshligidagi shunday siz kimni yaxshi ko'rasan desiz, haqiqatda chetdagi davlatlardagi yashaydigan odamlarda otam, onam shu o'zini, oilasini aytadi. Yana ham sizda ko'pchiliksizlar, subhanalloh. Masalan, ikkita farzand bo'lsa, men, ayam, dadam bo'lib to'rtta odam aytadi. Bu yerda bizda siz aytgandek ammam, xolam, tog'am, uni bolalari, aka-ukalarni, meni bolalarim yaqin-yaqingacha ham mana kichkinaligida o'zimni akam deb o'ylashardi, masalan, akamni bolalarini-da. Keyin endi farqiga bor. Shu yoshligida qancha mehr, shu muhabbat aylanasi katta bo'lsa, meni ko'p odam yaxshi ko'radi desa, katta bo'lganida ham shu narsa bolaga o'ziga ishonchiga hissa qo'shar ekan. Bir ishlar keyinchalik psixologik holatiga ham katta hissa qo'shar ekan. Shu narsalarni o'qigan edimda, shu ham bir sabab bo'lgan deb tushuntirmoqchi bo'laman. Haqiqatda ko'ramanda, haqiqatda to'xtatib bir so'rasangiz, boshqacha ko'zi yonib, meni yaxshi ko'radi, xolam ham yaxshi ko'radi, tog'am ham, amakim ham, buvalarim ko'p deb his qilar ekan shuni haqiqatda. Shunday. Xuddi menda ham asosiy sabablardan biri shunaqa. Ya'ni qishloqqa borganimizda hamma qo'shnilar, o'sha qari qo'shnilar men bilan kelib so'rashib, bolalarimga juda boshqacha ta'sir qilgan. Mashinalar ham, shu insonlar hammasi sizni taniydimi? Siz super zvezda ekansiz.
deyapti. Qanaqasiga sizni taniydi, shuncha odam, ya'ni the whole town knows you deydi. Ya'ni haqiqatdan mana shahar markaziga chiqsangiz, ilojsiz kimidir ko'rib qolasizda, va keyin Albatta. gaplashib so'rashasiz, boshlaydi, suhbat boshlanadi. Voy, qachon keldinglar, qanchaga keldinglar, ya'ni you keep bumping into people you know deyishadi. Hamma taniydi ekan deydi. Bularda unaqa yo'q-da, masalan. Haqiqatda o'sha circle of love juda ham bularda kichkina-da. Faqat ko'rib ochib ko'rgani ota-onasi. Undan boshqa hech bir nima yo'q. Shuning uchun ham Allohim xayrli qilsin ilohim. Ha, amin. Chiroyli yechimlar bersin. O'zbekiston yaxshi tarafi shu. Shu qarindosh urug'chilik, ko'pchiliklashib, to'y marosimlarda birga bo'lishlik, maslahat qilish, maslahat bilan ish qilishlik, shu yaxshi taraflari. Endi haligi savolimni, balki bu oxirgi savolim desam ham bo'ladi. Sizga ko'zingiz tushgan savollar bo'lsa, o'zingiz aytding, qolib ketganlari bo'lsa, Iroda bir boshqacharoq qilib bersam, endi savol o'zi nimalarga erish uchun nimalarni qurbon qilgansiz deyilganida, mana hozir shu narsalarni qurbon qilgansiz musofirchilikda yurib aytib o'tganlaringizda nimalarga erishdingiz? Shu qurbonlik evaziga. Nimalarga erishdim? Bizdagi yo'q. Bu yerda bo'lganingizda bo'lmasligi mumkin bo'lgan narsalar, siz uchun xayrli bo'lgan ishlar. Shaxsiy uni yutham deb bo'lmaydi, balkim bir ne'matdir, shu taqdir taqozosi desa ham bo'ladi, to'g'ri. Shunday, Allohning bir ne'mati. Saudiyaga ko'chib kelganimizdan keyin mana ikkala haram yaqin, Makka Madinaga tez-tez borib turamiz. Ko'pgina umra qila olish imkoniyati yoki tavaf qilish, borib mana namoz o'qib kelish Madinada. Mana bu ne'mat desek bo'ladi, bu ne'matga erishdik. Ish tajriba almashish, mana universitetda har xil yurtlardan kelgan, Kanada, Yangi Zelandiya, Amerikadan keyin ishlash uchun kelgan hamkasblarim bilan tajriba almashish, bu ham bitta yutuq desa bo'ladi. Farzandlarim arab tili maktabiga bordi. Ya'ni arab tilida o'qish yozishni o'rganishdi. Qur'onni o'qiy oladi. Ozmi ko'pmi yodladi Qur'ondan. Shu yerda bo'lganimiz tufayli yaxshi o'qituvchilar topa oldik. Bu ham bitta yutuq. Shaxsan meniki bo'lmasa ham o'sha shu yerdaligimiz sababli farzandlarim shu narsalarni o'rgandi. Endi nima dunyoviy taraflama o'sha bolalarni ta'limini solishtiradigan bo'lsak, albatta agar Angliyada qolganimizda umuman boshqacha bo'lishi mumkin edi. Ya'ni dunyoviy taraflama ko'proq bu yerda endi vaqt, ya'ni ishdan kelib o'zim ingliz tilida homeschooling qildim, lekin unaqa ko'p extracurricular qilishga vaqt qolmaydi. Faqat o'sha kitob bilan shug'ullanish va faqat core subjects, uchta asosiy fan deydi. Maths, English, Science qilganmiz. Angliyada ko'p narsa ot minishga borardi, suzishga borardi. Tabiat qo'ynida ko'p yurgani chiqardik. Boshqa shunaqa dunyoviy taraflama ko'p to'garaklardan borishmagan, asosan uyda. Ya'ni ta'lim bo'yicha, dunyoviy ta'lim bo'yicha Angliyada bo'lsa ancha oldinroqda bo'lsa kerak edi deb o'ylayman. Lekin O'zbekistondan ko'ra oldinroq bo'lsa kerak. Shunaqami? O'zbekistondan ko'ra ta'lim endi xususiy maktabga borishgani uchun yaxshi. O'sha asosan arab tili, Qur'on, islomiy fanlar o'qitilgan, fiqh,
Ham özizde asasen homeschooling. İngilizce deyse asasen üyde albette. Üyde şu kitap defterler bile özümüz üyde şollanıp. Keyin homeschool co-op teşkil qilganman 2 metta 2 yil 2 yil pandemiyadan oxirgi metta o'sha pandemiyada tugadi 2020-yil martda o'sha boshqa Angliyadan kelgan musulmon oilalar bilan birga bo'lib har bir farzandimi yoshidagilar uchun homeschool co-op bor edi. Ya'ni birga bolalarimiz o'qitardik uyda. Ularning ham farzandlari arab tili maktabga borar edi. O'zlari Angliyadan kelgan oilalar u ham yaxshi bo'ldi. Endi O'zbekistondan ko'ra yaxshiroq bo'lsa kerak deb o'ylayman. O'zbekistonda ta'lim sifatini anchadan beri bu haqda yangilik o'qimaganimga hozir solishtirishga bir reference nima yo'q menda aniq. O'zbekistonda endi sekin-sekin shu xalqaro standartlarga mos curriculumlarda endi sinov jarayonlari ketyapti. Qaysidirlari tatbiq qilindi. Masalan, bitta sinf uchun bitta fandan deyishimiz mumkin. Islohotlar endi boshlandi desek bo'ladi. Uni hisobga olmasangiz, o'sha eski SSR paytidagi juda ham sanog'i ko'p darslar, o'qituvchilardagi o'sha usullar, bir xil yondashuv sınıflar yetişmezliği, sınıf xonalar yetişmezliği, bolları köp okuşluğu, iki smenada, hulla sıfat onu bir zor derecede mas. Mumi gəpirsək əgər. Mana hazır, mana har xil fənlər dediniz, mana biz bolları okumagandı. Çünkü men şu ingilis dilida arab məktəbdən kelgəndən keyin men ham işdən kelgan bolaman. İngilis dilində faqat maths english science oxuyurganmız. 3-də şu core subject deydi. Lekin unaqa tarix, geografiya oxumagan. Hazır endi mana katta qızım bu yil British school-ga baryapti. GCC deydi. Orta məktəb tutugatgandagi GCC exams deydi. 6-da fan oxuyapti şu hazır. Business studies, biology, english, maths, history o'zi tanlab, o'zi qiziqib oldi. Endi mana o'qiyapti. Unaqa har xil fanlar o'qimagan. Bu ham nima deydi? Bir tarafdan yaxshidir balkim, bir tarafdan kamchilikdir balkim. Bilmadim men. Biz ham ko'p narsani o'qiganmiz, lekin keyin foydalanmadik-ku, uni hech qanaqa bizga foydasi bo'lmadi-ku degan tushuncha bo'lganda menda masalan, geografiyadan qaysidir davlatlarni poytaxtlarini yodlaganmiz. Ikki tarixdan haligi birinchi jahon urushi, ikkinchi jahon urushi yillari. Shunaqa. Bilmadim, narrow bo'lishi mumkin education, lekin nimadirni evaziga erishiladi. Siz aytgandek, shu dunyoviy ta'limni qisqartirish evaziga arab tili Qur'onga o'rganishganda. Tushunarli. Tushunarli. Hozircha deyapman, chunki yana xudo xolisa ko'p yaxshi kunlarda xabarlashib, suhbatlar qurib, suhbatingizni olaylik iloyim. Hozircha menda yo tinglovchilarimizda boshqa savollar yo'q. Yana xudo xolisa sizda bo'lsa, Iroda o'zi aytmoqchi bo'lgan, sizga balki o'zingizga kelgan savollardan eslaganingiz bo'lsa aytib o'tsak-da. Yo'q, menda ham menimcha hamma savollarga javob berib o'tdik. Bog'cha to'g'risida, boshqalar to'g'risida o'tgan safar suhbatimizda gaplashganmiz. Endi kelak safar inshaalloh shu bilan bir qizimiz haliga Ferida qarindan siz suhbatingiz olaylik-a. Ha, Ferida qizimiz rasmga ta'rif tanlovda g'olib chiqqanida inshaalloh u qizimiz bilan bog'lanib jonli efirga suhbatga tashkil taklif qilamiz. Xudo xolisa. Mayli, vaqtlariga qarab, agar ularda vaqti yanagi hafta ma'qulroq bo'lsa, ular bilan bo'lmasam men bilan hurmatli tinglovchilar shunaqa biz reja qilgan edik Iroda bilan o'zimizcha birinchi Irodani suhbatini olaman, intervyu qilaman, keyin almashamiz navbatdan deb bu qizimiz bilan xabarlashamiz. Xudo xolisa agar vaqtlari yana hafta qulayroq bo'lsa
ular bilan dildan suhbatlashamiz inshaalloh. İnşallah. Hammalarga rahmat, canlı efirga qatnashganingizlar uchun, savollar yo'llaganingizlar uchun. Kelgusi ko'rsatuvlarimizda uchrashguncha, dildan suhbat qurguncha sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Subhanakallohumma bihamdik va ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.